Dasturimizning bir soni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hayotlari haqidagi savol-javoblardan iborat bo'ldi. Ilk savol esa Muhammad alayhissalomning ota-onalari haqidadir. Butun yer yuziga, jamiki insoniyat zotiga payg'ambar qilib yuborilmiş farzandga ota va ona sifatida tanlangan bu ikki baxt sohiblari qanday bo'lishgan? Ular kimlarning farzandlari va nega Alloh aynan ularni shunday buyuk baxtga nasib etgan? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın hakları da, o zatı ve barakatının balalikleri hakkı da malumat alıştan avval, o zatının dünyaya girişlerine bir vasıta sebepçi bulgen ataları ve anaları hakkı da hem iki ağız söz yürütüp ötüşümüz lazım buladı. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin atalarının ismi Abdullah bo'lgan. Abdullah Quraysh qabilasining boshlig'i Abdulmuttalibni 10 ta o'g'lidan 10-inchisi eng kenja va erka o'g'li bo'lgan. U Quraysh qabilasining yoshlari ichida eng ko'rkam va mahbub bir yigit edi. Abdullah xushxulqli va bosiq vazmin yigit bo'lib o'sdi. U turli qiyinchiliklarga doim tayyor turishni o'z otasidan o'rgandi. Shuning uchun ham o'sha otasi o'g'lini nazirga atab uni so'yishni iroda qilganda ham bemalol otasining taklifiga rozi bo'ldi. Abdulloh bu ishda o'zining katta bobosi Ismoil alayhissalomdan o'rnak oldi. O'zidagi oliy maqom sifatlari tufayli Abdulloh hammaning muhabbatini qozongan edi. Shuning uchun ham otasi nimani taklif qilsa, shuni qiladigan bir yigit bo'lib o'sdi. Abdullohning ishqida o'z qavmining qizlari kuyib yonar edilar. Ba'zi shoshganlari uning yo'lini to'sishdan ham toymas edilar. Ammo Abdulloh harom ishga mutlaqo yaqinlashmas edi. U doimo pok yashashni xohlar edi. U kelajakda sulbidan oxiri zamon payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam chiqishi lozim bo'lgan zot edi. Abdulloh voyaga yetganda otasi unga munosib kelin topish payiga tushdi. U o'g'liga qalliq izlab Makka'dagi oilalarning qizlarini saraday boshladi. Oxiri o'z xotini xolaning amakisining qizi Ominani ma'qul topdi. Abdullohning otasi Abdulmuttolib Bani Qusay urug'ining ulug'i bo'lganidek, Ominaning otasi Vahb ham Bani Zuhra urug'ining ulug'i edi. Ominaning o'zi ham o'sha paytda yaqin orada oldiga tushadigan biror qiz yo'q bo'lib o'sgan edi. Uni kelin qilaman deganlarni sanog'iga yetib bo'lmas edi. Omina o'ta odobli, o'ta sabrli va o'ta go'zal bir qiz edi. Uning haqidagi xabarlarga qaraganda, Omina xuddi Bibi Maryamning sifatlariga ega edi. Qisqasini aytiladigan bo'lsa, Omina o'sha vaqtning hamma jihatidan ustun bo'lgan qizi edi. Alloh taolo o'zining oxirgi payg'ambarini ana shundoq ajoyib vasbga bo'lgan ikki ulug' va pok naslning vakili va vakilasi bo'lgan ota va onadan dunyoga kelishini iroda qildi. Abdulloh va Ominaning oila qurishlarini Alloh taoloning o'zi ta'minladi. Bu ikki yoshning to'ylaridan ko'p o'tmay, yangi kuyov o'z qavmiga kerakli xizmat yuzasidan xurma olib kelish uchun otasining tog'alari yurtiga Yasribga jo'nab ketdi. Abdulloh ko'p o'tmay o'sha yerda vafot qildi. O'sha paytda Ominaning xayri xalqqa homilador bo'lganiga ko'p bo'lgani yo'q edi. 10 gulidan bir guli ochilmagan yosh kelin homilador holida mahbub eridan ajrab beva qoldi.